Keldi, mana shu hamma ko'rib turgan narsalarni 24 oy, 12 oydan 24 oyga bo'lib to'lashga 50 foizgacha chegirma. O'zi asli chegirma kerak emas, chunki o'zi bu narsaga savdo, haligi o't puli qilib berish, to'g'risi, qo'polroq qilib aytganda. Bu telefonni olib, misol, shapkangiz bo'lsa, olib borib sekin sotib, egasi kelib qoldi, eshitib qolmasin, sekin do'ppi yopganni ham olsangiz bo'ladi. Konditsioner ham shu, olib chiqasiz, bang'ilatib sotib yopaverasiz. Endi 12 oydan 24 oygacha olasiz договор qilib. Mana договор summalari bor. Bu договор ni olganingizdan keyin xohlasangiz 6 oyda to'lang, xohlasangiz 24 oy olgandan keyin 24 oyda to'lang, baribir o'sha summa oshmaydi ham, tushmaydi ham. Чисто halol nasiya savdoga kelganmiz. Kir moshinalar, Ariston, любой narsa bor ekan. Marg'ilonda biz, Marg'ilonda Ansor bor, Marg'ilonda Ansorni shu podvalida biz. Ko'rib turibsizlar, kir moshinalar juda yam ko'p, assortiment, har xil brendlar: LG siz LG, Samsung, Artel, yana qaysi bor, shu uch xil brendimiz bor ekan. Gaz plitalar, вытяжка lar, pechlar, hammasi bor, холодильник. И do'kon ochadigan bo'lsangiz, mabodo столовой yoki oshxona, yana oziq ovqat uyga ochsangiz ham bo'laveradi buni. Artel o'zimizni unaqa brend. Mana Shivaki, Shivaki Yaponiyaniki, чисто японский. Mana G'irt Toshkentda mahsulot, mana Farg'ona O'zbekistonniki. Ikkovsi ham manimcha garantiyasi bor и hammasini o'ziga yarasha объем i ham, почти narxi bir xil ekan. Buni ham mana 24 oyga 519 mingdan tushar ekan, manimcha, скидка qilib berishsa kerak. O'zi asli 50 foizgacha chegirmali narsalarimiz bor, orasida bor. Mana shu yerda холодильник lar, bag'i sezon, yozgi sezonga chiqyapmiz. Bemalol холодильник ni kattasi desangiz kattasi, kichkinasi desangiz kichkina, морозилка. Bundan tashqari Karcherlarimiz ham bor ekan. Karcherni to'lovini ko'rib qo'yamiz и lokatsiyani aytib tugatib qo'yamiz. Karcher to'lovi чисто Karcher brendi, original narsa bu. Bu original narsa Karcher 195 mingdan 24 oygami, 12 oygami? 12 oyga ekan. 12 oyga 195 mingdan Karcher olib biznes qilsangiz ham bo'ladi. Marg'ilonda Ansorda filiallar, biz pastda nomer qoldiryapmiz. Media Park brendi ostida bemalol kelib 50 foizgacha xarid qilishlari mumkin. Kutib qolamiz, xudo xohlasa kelaverasizlar. Sog' bo'linglar.